Assalomu alaykum aziz do'stlar, assalomu alaykum jigarlar. Xush kelibsizlar. Bitta-bitta like'ni ayamaysizlar degan umiddaman. Bugun kechga 28-chi o'yinimiz bo'lishi kerak. 112 dan saplab olib bilet qapti. Sheroy Alloh, yak sati 12 dona biletash, darvoza 28 mundagay. Harakat qarda bilet bigirin. Bitta emas, ikkita bilet olingizlar. O'yinda shans juda ham ko'p. Opshi biletimiz o'yinimizda 499 ta edi. Prissani 62 taki. Glavni priz bir dona 100 ming rubl, bir dona 20 ming rubl. Ya'ni 8 ming, 7 ming, 6 ming, 5 ming, 3 ming, 2 ming pul konvertlar bor. Kimdir glavni prizni yutib olsa, xudo xolasa promoyerda kartalaringizga zinglatib turib talab beramiz bugun kechki o'yinda. Hammangizga omad. Ya'ni opsh bileti 400 dona. Nuqtona bud priza 62 dona. Glavni priz ekta 7000 rubl, ekta 20000 rubl. Bu 8000, 7000, 6000, 3000, 2000 pul konvertiyat. Karta banomi xursat hozi metavonet 500 sim qatib baxt o'tirsangiz, injagiran chenodot metavonet 5 ta bigir metavonet 10 ta bigir. 10 ta bigir 10 ta shans, 8 ta bigir 8 ta shans. 5 ta sangiz 5 ta shans bo'ladi, 10 ta sangiz 10 ta shans. O'yinimizda shans juda ham udar jigarlar. Padeshka qilingizlar, bilet tugataylik, bilet ro'yxatini chiqarib o'yinni boshlaylik. Hammangizga omad tilayman. Biletimiz bor. O'yinga qatnashib o'z omadingiz sizdan 100 ming rubl turgan ishingiz bo'lsin. Qolgani bir qiymat pul konvertlari bor. Hammaga omad, katta rahmat, like bosganingiz uchun juda ham xursandman. Hammalaringizga yegilik tug'anlar. Bilet olingizlar, o'yinimizda 112 ta biletimiz qoldi. Hamma yegilik tilayman. Xudo xolasa bugun kechga o'yinimiz bo'lishi kerak. Hammaga omad jigarlar.